3-aprel poytaxt Toshkent. Prezident Shavkat Mirziyoyev xalq deputatlari Toshkent shahri kengashining navbatdan tashqari sessiyasida ishtirok etdi. Davlat rahbari so'zini murakkab va tahlikali zamonda yashayotganimiz, yaqin sharq va asosiy hamkorlarimiz o'rtasidagi mojarolar yechim topmayotgani, Moskva viloyatidagi mudhish terakt oqibatida xalqaro vaziyat yanada jiddiy tus olayotgani haqidagi o'y-tashvishlari bilan boshladi. Albatta, mana shu tahlikali zamondagi Moskvadagi teraktlarni hammamiz chuqur tanimizdan, o'zimizdan o'tkazishimiz kerak. Qaysi davlat kafolat beradi, u davlatda bo'lmasligiga hozirgi zamonda. Hammamiz uyg'onishimiz kerak. Hammamiz tashqaridagi o'zgarishlarni iqtisodiyotimizga, aholi daromadlariga salbiy ta'sirini kamaytirish eng muhim vazifalardan biri. Mana shunday ulug' ayon kunlari kechasi ham namozlarimizda, duolarimizda birinchi hamma xalqimiz, nuroniylarimiz, yurtimiz tinch bo'lsin deydi. Bolalarim omon bo'lsin, bularni kamolini ko'rayin deb aytadi. Salgina bugun biz o'zimizni qiynasak, 5 yil, 10 yildan keyin nevaralarimiz, farzandlarimiz tinch, omon yashashga zamin yaratgan bo'lamiz. Prezident poytaxt iqtisodiyotni rivojlantirish, aholi farovonligini oshirish uchun mahallaning iqtisodiy zaminini mustahkamlash, odamlar daromadini ko'paytirish uchun mavjud imkoniyatlarni to'liq ishga solish zarurligini qayd etdi. Poytaxtda hali ishga solinmagan imkoniyatlarni ko'rsatib o'tdi. Masalan, 979 ta yer uchastkasini auksionga chiqarish, qishloq xo'jaligidan sanoat va aholi punkti toifasiga o'tgan 175 gektar yerlarni tadbirkorlarga berish orqali yangi loyihalarni amalga oshirish mumkin. Poytaxtdagi korxona va tashkilotlarda mavjud 98 ming bo'sh ish o'rni aholi bandligini ta'minlash uchun ishga solinmagan imkoniyatlardan biridir. Bundan tashqari, Yangi hayot tumanida 764 gektar yerda tashkil etilayotgan yangi avlod maxsus sanoat zonasida yana 10 minglab ish o'rni yaratish imkoniyati bor. Sessiyada tashkiliy masala ko'rib chiqildi. Prezident Toshkent shahar hokimi lavozimiga hokim vazifasini bajarib kelayotgan Shavkat Buronovich Umrzoqov nomzodini tavsiya etdi. Poytaxtga rahbar bo'lish oson ish emas. Bu masala 585 ta mahalla, 3 milliondan ortiq ziyod odam taqdiri bilan bog'liq. Toshkent hokimi eng avvalo poytaxtning iqtisodiy rivojlanishi, ish o'rinlarni yaratish haqida o'ylash kerak. Poytaxt boshqa hududlarga namuna bo'lishi lozim. Buning uchun shaharda imkoniyatlar bormi? Albatta bor, dedi Shavkat Mirziyoyev. Murzoqovni ko'p sinadim. Kuchi bor, bilimi, tajribasi bor. O'zi yurist, qonun bilan ishlaydi. Xalqni rozi qilishga ishonaman, dedi davlat rahbari. Uning nomzodini so'zga chiqqanlar ham qo'llab-quvvatlashdi. Shahar hokimini tayinlash masalasi ovozga qo'yildi. Uning natijalariga ko'ra Shavkat Umrzoqov Toshkent shahri hokimi etib tasdiqlandi. Bu lavozim fidoilik, tinimsiz mehnatni talab qiladi. Yangi hokim o'z o'rinbosarlari, tuman hokimlar, sektor va bank rahbarlari, mahalla yettiligi bilan poytaxt aholisi uchun munosib sharoit yaratish, investitsiya olib kelib, yangi, yuqori daromadli ish o'rinlarini ko'paytirish, shaharni yanada obod qilish, bir so'z bilan aytganda, odamlar rozi bo'lish uchun yangi yondashuv asosida qattiq ishlash kerakligi ko'rsatib o'tildi. Prezident aholi daromadlarini oshirish bo'yicha qanday ishlash zarurligini Yunusobod tumani misolida tushuntirdi. So'nggi 7-8 yilda poytaxtda, shu jumladan Yunusobodda o'zgarishlar bo'ldi. Masalan, oxirgi yillarda tumanga 1 milliard 700 million dollar xorijiy investitsiya kiritildi. Korxona, savdo va xizmat ko'rsatish obyektlari 3,5 mingtaga, ish o'rinlari 20 mingtaga ko'paydi. Tumanda 6 ming xonadonli yangi uy-joylar qurildi. 8 mingta yangi o'quvchi o'rni tashkil qilindi, 3ta yangi oliygoh ochildi. Xususiy bog'cha, maktab va shifoxonalar soni bo'yicha ham Yunusobod poytaxtdagi yetakchi tumanlardan biriga aylandi. Ammo Yunusobodning chekka qismi bilan poytaxtning markaziy qismidagi mahalla o'rtasidagi farq juda katta. Aholi daromadi va sharoitlar bo'yicha vaziyat bir xil emas. Yunusobodning chekka qismi bilan markaziy qismidagi mahalla o'rtasidagi farq juda katta. Ya'ni aholi daromadi va yaratilgan sharoit bo'yicha tuman ikkiga bo'linib qolgan. Tadbirkorlar kredit olmasdan yaratgan ish o'rinlarini 56% tumanning 10 ta mahallasiga to'g'ri keladi. Ular markazda joylashgani uchun investitsiya hech kimni yordamisiz kiritayapti. Oilalar daromadi ancha yuqori. Chekkadagi Sobirobod, Sevinch, Yunusota, Husnobod mahallalarida ishsizlik yuqori. Xiyobon Tepa, Firdavusi va Mehnatobod mahallalarida chet elga ketganlar juda ko'p. Jon boshiga daromadni hisoblash kerak. Shu bois Yunusoboddagi 6 ta bankning 9 ta filiali hozirgida mijozni faqat hisob raqamiga xizmat ko'rsatuvchi emas, balki o'zini yirik mijozlarini tumanning 64 ta mahallasiga bog'lab beruvchi ko'prik bo'ladi. Endi mijozlar ish o'rnini yaratgandan keyin banklar kredit foizini tushirib boradi. Davlat rahbari poytaxtdagi 12 ta tuman bir-biri bilan tutashib ketgani, ularning iqtisodiy chegarasi yo'qligi bois tadbirkorlarga sharoit yaratish va aholi daromadlarini oshirish bo'yicha boshqacha yondashuv kerakligini ta'kidladi.
Yunusobod poytaxtning eng qulay qismida joylashgan uchun menga kredit ham kerak emas. O'zim pul tikib biznes qilib odamlarga ish beraman degan tashabbuskorlar juda ko'p, lekin ularni eng qiynayotgan masala bu tumandagi bo'sh joy topish. Masalan, Amir Temur shoh ko'chasi so'nggi 7 yilda tadbirkorlar uchun eng jozibador ko'chaga aylandi, lekin ko'chani 6 kilometr qismida eskirgan qiyofadagi 3-4 qavatli 8 ta davlat idoralari joylashgan. Vaholanki Amir Temur shoh ko'chasi uchun biznes plan qilib tadbirkorlarga berilsa, ular kamida 250 million dollar investitsiya jon-jon deb kiritadi. Tadbirkorlarga beraylik bu ko'chalarni, mehmonxona qilaylik, turistni rivojlantiraylik, yirik developerlar bilan gaplashib, bu joylarda savdo va xizmat ko'rsatish obyektlarini qurish orqali 7 mingta yuqori daromadli ish o'rinlarini bemalol yaratish mumkin Yunusobod rayonida. Prezident yer o'ta cheklangan sharoitda bor infratuzilmani vertikal o'stirish orqali sanoat va savdoni rivojlantirish zarurligiga alohida e'tibor qaratdi. Masalan, yirik bozorlarni qavat-qavat usulda ko'paytirish, Yunusobod kichik sanoat zonasidagi binolarni 3-4 qavat qilib qayta qurish hisobiga qo'shimcha maydonlarni hosil qilish imkoniyatlari ko'rsatib o'tildi. Vazirlar mahkamasiga unumli foydalanilmayotgan davlat obyektlarini xatlovdan o'tkazib, ularning o'rnida sanoat va xizmatlarda yuqori daromadli ish o'rni yaratilgan loyihalarni joylashtirish dasturini tasdiqlash topshirildi. Yunusobodga ahvol bir hafta o'rganildi, tahlil qilindi. O'rganish davomida 600 million dollar investitsiya jalb qilish, 35 mingta yuqori daromadli ish o'rni yaratish uchun imkoniyatlar borligi aniqlandi. Ushbu salohiyatni ro'yobga chiqarish uchun iqtisodiy kompleks rahbariyatiga yangi yondashuv asosida aniq loyihalarni ishlab chiqish va joylashtirish vazifasi qo'yildi. Shahar hokimiga xorijdagi yirik shaharlarning sanoat, infratuzilma, tadbirkorlik, kommunal sohalardagi ijobiy tajribasini Toshkentda joriy qilish topshirildi. Davlat rahbari yana bir muhim masalaga to'xtalib o'tdi. Tabiat uyg'ongan bugungi kunlarda hamma joylarda mevali va manzarali daraxtlar, gul, rayhon ko'chatlari ekilmoqda. Toshkent shahridagi 585 ta mahallada ham daraxt va gullar ekish, hududni obodonlashtirish, sharoiti og'ir oilalar, yolg'iz qariyalar, imkoniyat cheklangan odamlarni qo'ldan xabar olib, ularning ko'nglini ko'tarish muhimligi ta'kidlandi. Shu ma'noda davlat rahbari mahallalar o'rtasida tanlov o'tkazib, yil yakuni bilan eng namunali mahallaga prezident sovg'asi sifatida elektromobil sovg'a qilish tashabbusini bildirdi. Yig'ilish davomida muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilarning axboroti, jamoatchilik vakillarining fikri va takliflari tinglandi. Shahar obod bo'ladi, go'zal bo'ladi degandik, haqiqatan mana megapolisga aylandi. Bugun dunyo havas qiladigan darajada. Endi agar yangi Toshkent barpoliyati deganda, bugungi Yunusobod misolida biz ko'rdik, u shahar yana ham dunyoni qoyil qoldiradi. Bizga keladiganlar ilgari to'g'risini aytganda qanaqadir past nazar bilan keladigan bo'lsa, bugun kelib qaray, "E" deydi, "Mana" deydi. Bo'lar ekan-ku O'zbekistonda. Mana hozir she'rni o'qib eshitdim, men yana ham to'lqinlanib ketdim. Haqiqatan O'zbek xalqi ko'p narsaga qodir. Bizning qo'limizdan ko'p ish keladi va albatta muhtaram prezidentimiz jonlarida biz kamar bo'lsa bo'lib, u kishini qo'llab-quvvatlasak, maqsadga erishamiz. Hurmatli prezident shunaqa vakolat berdiki, shunchalik mahalla statusini ko'tarib berdilarki, mahalla hamma narsa mahallada hal bo'ladi. To'g'ri, bir xil narsalar bor, mablag' kifoyalik katta narsalar bor, bular hokimiyat chiqadi. Lekin aksariyat masalalar mahallaning o'zi hal bo'ladi. Hozir mana 7 yillik bor. 7 yillik degani bu shundayki 7 yillik emas, 7 yillik degan har bitta sohaning o'zining egasi bor. Mahalla raisi hozir mahalla raisiga ancha yengil bo'ldi. Nimaga? Nima aytsa, oldin har bitta ish bar mahalla raisi bo'yinga tushib turar. Hozirgi kunda hammasini o'zining yo'nalishi bor. O'sha hokim yordamchisimi, yoshlar yetakchisimi, ayollar faolimi, yo'q. Mana hozir banklar biriktirganlarni bizani o'zimizda hozir shunaqa bo'ldiki, banklik kelganda ham hozir mana prezident aytgan banklar qulab qolgan, uyg'onmagan, o'zini ishini qilib yurgan, hech pastga tushmadi. Hozir mana bitta anaqa bilan pastga tushirib berdilar, men o'zim mahallamdagi bank olib yurib ko'rsatdim. Mahalla nima kirganda o'zi ham hayron bo'lib qoldi, shuncha ish bor ekan mahallada, hammasi shu yerda ekan dedi. Mana hozir bitta ko'chani buzib berdik unga, shu ko'chani yashil ko'cha qilib berasan degan. Bunda u ko'chamizda ishsiz bo'lmaydi, jinoyat bo'lmaydi, kam ta'minlanganlar bo'lmaydi. Yashil makon bo'yicha hammasini shu mahalla 7 yillik bilan yana plus banklar bilan hal qilamiz. Har doim aytamanman, mahallani bahriga shamol tegdi. Haqqi oshdi, vakolati oshdi. Uni huquqiy vakolatlarini asoslab berildi bugun. Manba berildi. Oldin manba bo'lmagan. Mana qarang, hozir shuncha yana bir rejalar, shunaqangi bir chiroyli bir nimalarni rejalashtirilyapti. Albatta, men bunga tilakdoshman. Bugun ana o'sha oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga erishish uchun bizga faqatgina fidoilik, o'sha vatanparvarlik, jasorat kerak.